Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, ko'rib turganingizdek, ushbu qoidabuzar haydovchilar ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolarimizning haqli e'tiroziga sabab bo'lib, harakat xavfsizligi xodimlari Ichki ishlar bosh boshqarmasi qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushbu qoidabuzar haydovchilar aniqlandi va avtotransport vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga joylandi. Ayni paytda haydovchilarga nisbatan qonuniy chora ko'rilmoqda. Ayni damda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bir nechta video yozuvlar yuzasidan surishtiruv ishlari olib borildi hamda barcha transport vositalarini haydovchilarning shaxsiga aniqlik kiritildi. Qilayotgan harakatingiz qonun buzilish holati hisoblanadi. Buni bilarmidingiz? Buni bilardim. Bilganishim o'xshaydi.